Otasini qadrlaydigan birodarlarimizga davlatim otam mana Zamzam logotipimiz ortida juda ham chiroyli nabor tayyorlandi. Inshaalloh O'zbekiston bo'ylab bepul yetkazib beramiz. Sizlar chet eldan turib buyurtma berishingiz mumkin. Tagida ham xuddi shunaqa mana davlatim otam nomli jonimozni ham berilgan. Telegram, WhatsApp orqali aloqaga chiqishingiz mumkin. Inshaalloh O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Innal hamdalillahi nahmaduhu va nasta'inuhu va nastag'firuh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سعادتين سبب 24-cisi güzel sabır sabır bilan ziyratlanishlik birodarlar büyük uluğ insonlarning sifatlaridan. Ana shunday bir uluğ insonlar qiyinchiliklarni keng yurak bilan, kuchli iroda bilan, mustahkam iymon bilan qarshi olishadi. Agar birodar sen bilan men ham ustimizga kelayotgan qiyin, mashaqqatli kunlarga sabr qilmasak, sabrdan boshqa nima qila olamiz? Bundan boshqa qanaqa yo'l bor? Sabr qilish esa birodar aniq bilganki, Alloh taolo bilan birga bo'lsak oson bo'ladi. Alloh taologa bo'lgan iymoning bilan seni sabring komil bo'ladi. Haqiqiy sabr banda bu mu'min banda bo'ladi. Iymoni qancha komil bo'lgan sari kishining sabri ham, sabrligi ham shuncha komil bo'ladi. Astag'fir billah. Wasbir va ma sabruka illa billah. Alloh taolo aytadi, sabr toqat qiling. Yolg'iz Alloh yordami bilangina sabr qilishga qodir bo'lursiz. Mana aytdik, Allohga iymoni komil insonni sabri ham komil bo'ladi. Sabr nima edi o'zi? Sabr shikoyat qilmasdan yashashlik. Sabr degani shikoyat qilmaslik. Alloh bergan kunga rozi bo'lishlik. Alloh bergan kunga qanoat qilishlik. Chunki sizga yoqmayotgan shu kun bundan betarroq bo'lishi mumkin edi. Mana shu narsani o'yling, shukr qiling, rozi bo'ling. İnsan Allah bilan birga bo'larkan sabrli bo'lishligi oson bo'ladi. Sabr birodarlar insonni baxtga, saodatga olib boradigan muhim sabablardan bittasi. Sababga birodarlar har kuni muhtojmiz. Har lahzada muhtojmiz. Eng katta sabr Allohning sabri. Eng katta sabrni Alloh taolo qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar, hech bir kishi eshitgan musibatiga Allohdan ko'ra sabrliroq emas. Kofirlar Allohning xotini bor deyishdi. Bolasi bor deyishdi. Allohni haqorat qilishdi. Alloh sabr qildi bunga. Sabr qildi. Ularning rizqlarini qoldirmasdan ato qilaverdi. Demak birodarlar, sabr qilishlik bu mu'minda topiladigan eng ulug' sifatlardan. Hammamiz bilgan Asr surasi. Val asr innal insana lafi husr. Rabbimiz subhanahu va taolo aytayaptiki, asrga qasam, qasamki inson zoti bor, dunyoga kelibdi, ziyonga kiribdi. Qasam bilan aytayapti. Dunyoga kirding, ziyonga kirding. Faqatgina to'tta sifat egalari bu ziyondan omonda. Iymon, solih amal, bir-birini haqqa chaqirish va oxirgisi sabr. Chunki siz iymoningiz bo'lsa, solih amalingiz bo'lsa, bir-biringizni haqqa chaqirsangiz u, ammo mana shu ishlarni yo'lida keladigan mashaqqatga sabr qilmaydigan bo'lsangiz, bu amallar foyda bermay qoladi. Sabr birodar oxirgisi. Buyuklarni hayotiga qaraydigan bo'lsangiz, ularning hayoti xuddi ana shu balo, musibatlar musobaqalashadigan bir maydonga o'xshaydi. Bitta balo, bitta musibat ketmasdan turib ikkinchisi bostirib kelgan. Bular o'zlariga sabrni qalqon qilib olishdi, Allohga bo'lgan ishonch bilan o'zini himoyalashdi. Ulug' insonlarning yo'li shunday edi. Qiyinchiliklarni yengishgan, mushkullarni yerga tashlashgan, shu bilan g'olib bo'lishgan. Astagfirullah. Wasbir ala ma asobaka inna zalika min azmil umur. Sizga yetgan balolarga sabr qiling. Albatta mana shu ishlarning maqsadga muvofirog'idir. Eng ulug' ishlardan bittasi. Ustinga bir qiyinchilik kelsa birodar, musibat kelsa, ishing fasobrun jamil deyish. Yusuf alayhissalomni bo'ri yeb ketdi deb akalari Yaqub alayhissalomga yolg'on xabar olib borishdi. Yaqub alayhissalom nima dedi?
Fasabrın cemil. Vallahu'l musta'anu ala ma tasifun. Endi meni işim chiroyli sabr qilish, silayat etgan ishga, ishda menga Alloh taolo o'zini bo'lsin, yordamchi bo'lsin. Endi nima qila oladi? Endi nima qiladi? Sabr qiladi. Sen ham birodar, meni ishim chiroyli sabr deganda, ishingni davom etkazaver, sabringda davom et bo'l. Va yana qaytarib aytamiz, seni sabr toqat qilishliging Allohning yordami bilan bo'ladi. Parvardigor sabr qilishlikka quvvat ber. Razı buluştuk ki, kanatlı buluştuk ki, özün kuvvet verdi ve Allah'ta Allah'a dua kıl. Fasabrun cemil, vallahu'l musta'anu ala ma tasifun. Fasbir sabrun cemile. Bas, çırali sabır bilen sabır taqat kılın. Bana yanda çırali sabır kanıka buladı. Öyle yapıyor ya mısırlar, çırali sabır kanıka buladı. İn deme çizi çizi koyup duruş mu? Ya adamla gebarıp şikayet kılış mı? Chiroyli sabr qanaqa bo'ladi? Chiroyli sabr qiyinchilikdan qutulib ketaman deb aniq ishonib sabr qilishing. Bu ishni oxiri albatta yaxshilik bilan tugaydi deb ishonib sabr qilishing. Shu musibatga sabr qilsam ajriga ega bo'laman deb aniq ishonib sabr qilishing. Shu musibatga sabr qilsam gunohlarimga kafforat bo'ladi deb aniq ishonib sabr qilishing. Mana shu sabr chiroyli sabr deyiladi. Qiyinchilik birodar har qancha katta bo'lib kelsin, yo'ling qancha torayib ketmasin, baribir g'alaba sabr bilan birga bo'ladi. Sabr bilan birga bo'ladi. Inna ma'al usri yusra. Har bitta mashaqqat bilan birga bir qancha yengillik bo'ladi. Ishing yurishmayapti, bitta mashaqqat, lekin yurting tinch, taning sog', ko'chaga chiqib bemalol yuribsan. Yengillikmi? Çin ağrıyaptı, koyan azalığın sok, kanı kursağın tok, işin yürüp durupti. Bitti, maşakkatı körüp durup, başınge kivamayken. Az yine sabır kıl. Ana şu sabrını, sabrını kuvvetli kılat gençlerden bittiyse, şu yengeçilerde bağlı yakaraştığın. Ondan taşkarı, her kendi amalinin savabı kıyamet günü de buradalar ölçüp verilirdi. Mesela, bir vakit namazda uyda o'qisiz bitta savob bo'lsa, masjidda o'qisiz 27 barobar savob. Bir so'm ehson qilsangiz, Alloh taolo 10 barobar qilib qabul qiladi. Yoki 700 barobar qilib savobni ko'paytirib beradi. Hamma amalning beriladigan savobining hisobi bor. Faqatgina sabrning hisobi yo'q. Demak, bu juda ham ulug' amal. Astagfirullah, innama yuwaffas sabiruna ajrohum bighayri hisab. Albatta sabr toqat qilguvchilarga ajr mukofotlari qiyomat kunida hisob kitobsiz to'la to'kis qilib berilur. Hisoblanmasdan beriladi. Qaysi amalning savobi? Sabrni. Rozi bo'lish, savob umid qilish, chiqib ketaman, gunohlarimga kafforat, bundan keyin albatta yaxshilik bo'ladi deb aniq ishonib turib sabr qilish. Mana shu chiroyli sabr bo'ladi. Vado asahmi aytadi: xorlanayotgan bo'lsang ham musibatlarga sabr qil. Ko'pincha ustingdagi musibatni foydasi seni xursand qiladigan ishlardan ham oliyroq. Musibatga sabr qilding? O'tib ketsa xursand qiladi seni. Tugasa. Lekin musibat ketgandan keyin uni orqasidan qanaqa katta foyda kelishligini sen bilmaysan. Ko'pincha ustingdagi musibatning foydasi seni xursand qiladigan ishlardan ham oliyroq. Chunki ko'pigini ostida oppoq shirin sut bo'ladi. Seni ko'zingga ko'pik ko'rinyapti, lekin taydirma bor, suti bor. Shuning uchun ustingga kelgan musibatni bilginki, Alloh taolo seni sinash uchun berdi. Sabr qil, rozi bo'l, shukr keltir, taydagi sutiga qo'ling yetadi. Inshaalloh. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu aytadiki, sabr bilan go'zal hayotga yetdik. Sabr bilan go'zal hayotga yetdik. Mana yosh kattalarni qaranglar-da, hammasi mana shu etapdan o'tgan. Oilasida muammo bo'lgan, sabr qildi. Xotinidan bir fe'llari, qaysidir fe'llari yoqmagan xotinini sabr qildi. Bo'ldi qo'lida, bo'lmadi qo'lida, yetishmovchilik bo'ldi, sabr qildi, bo'ldi. Kim sabr qilsa erishadi yaxshilikka. Musibat paytida ahli sunna odamini 3ta yo'li bor. Birinchisi sabr, ikkinchisi duo, uchinchisi kengchiligini kutishlik.
Sabr qilasiz, duo qilasiz va aniq ishonasiz, Parvardigor menga yengillik beradi. Ahli sunna val jamoaning e'tiqodi yo'li shu. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, kim sabr qilsa, Alloh unga sokinlikni beradi. Xotirjamlikni beradi. Sabrsizlik va tushkunlikka tushishdan ko'ra sabr qilish yaxshida. Yo tushkunlikka tushasiz, sabrsizlik qilib, yoki sabr qilasiz. Endi ixtiyoringiz bilan sabr qilganingiz yaxshiroqda, majbur sabr qilganingizdan ko'ra. Pulingizdan ayrildingiz, musibat. Farzandingizdan ayrildingiz, musibat. Sizga yoqmaydigan bir musibat keldi. Endi siz rozi bo'lib sabr qilsangiz ham ko'nikib ketasiz bu ishga. Jazavaga tushsangiz ham 3-4 kun o'tgandan keyin ko'nikib ketasiz. İhtiyarınız bilan sabır qilganingiz qada-yu, majbur bo'lib sabır qilganingiz qada. O'tib ketgan ulug' insonlarni hayotini o'qib, ularda sabır toqatlarini ko'rib turib inson hayratga tushasan. Ularni boshiga tushgan musibatlar shunga bir katta bo'ldi, lekin ular bu musibatlarni xuddi o'zini boshiga tushgan bir tomchi suvda qabul qilishdi. Ularni sabotlari tog'dek edi. Birodarlar, hammaga ma'lum bo'lgan haqiqat. Faqat o'sha musibat kelgan paytda buni esdan chiqarib qo'yamiz. Mashaqqat ozgina vaqt davom etadi, xolos. Mashaqqat ozgina davom etadi, xolos. Lekin o'sha mashaqqat kelgan paytda shu hikmat esimizdan chiqib qoladi. Ma'qulmi? Shuni eslataylik o'zimizga. O'tib ketadi bunisi ham. Bunisi ham o'tib ketadi. Keyin esa yuzingda xursandchilik nurlari, g'alaba quvonchi, yutuq belgilar balqib turadi. Faqat sabr qil. Sabr qil. Ana shu ulug'larimiz hayotini qarasangiz, boshiga bir musibat kelganda bu balolar qachon ustimizdan ko'tarilar ekan deb yotib olishmagan, uyga kirib o'tira olmagan. Ana shu mashaqqatlarga qarshi sabr bilan turib kurashgan, osonlikcha bo'yin egib qo'ymagan. Sabr birodarlar, yengilliklarni ochadigan kalit. Sabr yengilliklarni ochadigan kalit. Kim sabr qilsa, qadr topadi. Sabrning mukofoti nima? Muvaffaqiyatga erishishlik. Balo o'z yechimi bilan keladi. Agar sabr qilinsa. Balo o'zini yechimi bilan keladi agar sabr qilinadigan bo'lsa. Donishmandlar aytadi, bitta yomonlik ortidan ko'plar yaxshiliklar bor. Abu Ubayda aytadi, bilginki, senga musibat yetib turgan chog'da senga yetishi mumkin bo'lgan bundan ham kattaroq musibat bor edi. Üstünde bitti musibet duruptu bundan kattaroq musibet gelişi hem mümkün idi. Ana şulardan amanda kalgen iğne oylap şükür kıl. Senge ketkenden sana, yengil sana. Ha bu da ne dedi? Motorun stuberi vardı. Musibet mi? Musibet. Yumalap gitmedin mi? Cerge kara maşineyim bilen. Mümkün mü düşüyem? Mümkün. Ha balonu atılıp gitti. Tohta gün içe çaynap taşadı. Almıştır iş gerek. Maşine yumalap gitmedi mi? Shuning uchun bir musibat kelgan paytda bundan kattaroq bo'lishi mumkin edi, bundan kattaroq narsa bo'lishi mumkin edi deganda, shu musibatdan ustidan foydadasan sen. Ana shu rivonni bir hikmatli gapi bor ekan, juda ham bir ibratlanadigan. Quloq solinglar-da. Ana shu rivon aytadi. Dunyoni ishlari hammasi ikkiga bo'linadi. Ikkiga bo'linadi. Birinchisi yechimi bor ishlar, ikkinchisi yechimi yo'q ishlar. Yechimi bor ishlar uni davosi jiddiy jahd bilan harakat qilish. Endi yechimi yo'q ishlar uni shifosi sabr qilish. Nima qilasiz endi shu ekan endi bor endi. Qilyapsiz, harakat qilyapsiz, bo'lmayapti, nima qilasiz endi? Nima qilasiz endi? Bolangiz mashina minib stolga yuribdi. Kalit olib qo'yish kerak edi. Uribdi, endi nima qilasiz? Bolani urasiz. Nima qilasiz endi? Dollar o'ynab ketdi. Sotib olish kerak edi 100 so'm bo'lganida. Mana endi qancha bo'ldi? Bo'lib oldi, endi joyiga shu nima qiladi? Demak, shuni Alloh xohlagan ekan, bo'ldi, tugadi. Demak, dunyodagi ishlar ikkiga bo'linyapti, birodarlar. Yechimi bor ishlar, yechimi yo'q ishlar. Yechimi bor ishlarni qo'lingizdan kecha jiddiy jahd bilan harakat qilasiz. Endi yechimi yo'q ishlarga yechim nima ekan? Sabr ekan. Shu formula yetadi bugun bizgachi. Mana hozir sizning yuragingiz siqiq ekan ishlar bor edi. Kallangizni g'amga solib turgan narsalar, mana endi ajratib oling endi. Qaysinisi bu? Hakimlar aytadi,
Yeçimi yok müşkülenin yeçimi sabır. Yeçimi yok müşkülenin yeçimi sabır. Kim sabrını lazım tutsa albatta yutukka erişadi. İshak abid aytadı. Allah Ta'ala bir bandasını ağır musibetlerden saklaş üçün gâhıda onu yengil musibetlerden imtihan kıladı. Katta baladan saklaştığı için Allah Ta'ala kişkinesini beradı. Demek yengil bo'lgan mana şu musibet aslida nimet eken. Kim bir musibetke sabır kılıp bu muammodagi Allah'ın tedbiriden razı olsa unga musibet orkasidagi yaşının faydalar açıladı. Buzurgi mehir aytadi, sabır kılıp najotni kutish havas qilarli maqomlarga olib boradi. Sabır kılıp najotni kutish odamlar havas qiladigan maqomga olib boradi. Jannatiylar jannatga kirganida ularga aytiladi. Astagfirullah. Salamun aleykum bima sabartum fa ni'ma uqbaddar. Sabr toqat qilib o'tganlaringiz sababli sizlarga mana shu jannatda tinchlik osoyishtalik bo'lgan. Nima uchun? Nima qilgani uchun? Sabr qilganligi uchun. Alloh taolo Qur'onda Oli Imron surasida aytadi, astagfirullah. Ya ayyuhallazina amanu isbiru va sabiru va rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ey mu'minlar, sabr qilinglar va sabr toqat qilishda ustun bo'linglar. Hamda doim hozir bo'lib turinglar. Allah'tan korkuylar, şunda şayet nacat topsaylar. Nacat topşilikke şart kılınırken de buradalar sabır taqat birinci nabatta ayetini yaptı. Sabır taqat kıyenge nacat var, iki dünyada. Burada sabır kıl, elbette nacat gerişesen, bu Allah'ın vaadesi. Çırali sabır kılışlık insanın saadetki alıp aradı. Çırali sabır kılış kanıkı buladı. Qiyinchilikdan qutulishga aniq ishonib sabr qilishing. Ishingni oxiri yaxshiligi bilan tugashiga aniq ishonib sabr qilishing. Musibatga sabr qilsam aniq ajriga ega bo'laman deb ishonib sabr qilishing. Gunohlarga kafforat bo'ladi deb aniq ishonib sabr qilishing chiroyli sabr bo'ladi. Fasobrun jamil. Bizning ishimiz chiroyli sabr qilishlik. Saodatning 24-chi sababi güzel sabır. Aqulu qawli hada, bastagfirullah li ve lekum. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ta'ala ve barakatuhu.